Aga salom bo'ldi, sizlar bilan yana Dezos. Ancha vaqtdan beri video chiqmayotgandi. Bugun tak promokod orqali ro'yxatda o'tib bonus olish haqida video qilaman. Ko'pchilik qanaqa qilib ro'yxatdan o'tib bonus olishni bilmayotgan ekan, bonus bermayapti deyishyapti. Shu haqida video qilishga qaror qildim. Buning uchun ro'yxatdan to'liq o'tamiz. İloji bo'lsa saytidan o'tinglar, chunki saytida yaxshiroq ishlaydi hamma narsa. Email orqali familiyani kiritamiz. Ism. Keyin viloyat, shahar hammasini to'g'ri kiritamiz. Emaillarınızı kırtasıyla. Telefon rakam. Kiyen parol. Parol kiyen yok olmayan joyga saklayla ilacı olsa. Çünkü account kırıvatkalarınızı gerek böyle. Parol yozamiz. Keyin mana bu promokod degan joyga Dezos deb yozamiz. O'shanda bonus beradi. Bu Dezos promokod faqat bir ekspert emas, hamma kontorada ishlaydi. I mana bu hamma bitichkani qo'yib ro'yxatdan o'tamiz. Recaptcha. Mana kirdik. Depozit qilamiz. 5 milliongacha bonus beradi. 1 dollardan boshlab 500 dollargacha. Men hozir 5 million depozit qilib ko'rsataman. 5 millionni belgilaymiz. Xohlagan kartalardan to'ldirsalaringiz bo'ladi. Men hozir Qum orqali to'ldirmoqchiman. Ay ay ay. Google Pay ishlab ketdi. Kartani kiritamiz, ma'lumotlarni. I parol 859 02. Payment was successful deyapti. Pulimiz tushdi. Balansga hozir qo'shilishi kerak. Tak, 5 million soldik, 6 million bonus berdi mana tepada. 6 million miqdorda bonus hisoblandi. 100% emas, 120% bonus beradi Dezos promokodi. Ya'ni İki barabardan ham ko'p bonus beradi. Endi bu yerda bonusga o'tkazish uchun nima qilish kerak desalaringiz, mana bu hamma hisoblarga kirib, mana bonusli turibdi. Shuni ustiga bitta bosamizda hisobni faollashtirish qilamiz. I qabul qilamiz mana. Hozir hisobimiz bonusliga o'tdi, mana 6 million bo'ladi. Endi buni stavka qilib chiqarsalaringiz bo'ladi. Ma hozir brutodan baland koeffitsiyentga stavka qilish kerak. Buni bir o'tirib svejik kallada kupon tuzib tikib yutganlaridan keyin chiqarsalaringiz bo'ladi. Bugun shu haqda edi video, mana bonus olib ko'rsatib berdim. Mana asosiyda 5 million, bonus 6 million. Agar bu bonusni yutqazadigan bo'lsalar, bu asosiydagi 5 millionlar turaveradi va uni qaytib chiqarvorsalaringiz ham bo'laveradi. Sizlarga anov zarar bo'lmaydi. Lekin 6 millionni yutadigan bo'lsalaringiz, общий hamma pulni qo'shib chiqarsalaringiz bo'ladi. Keyin
Kanalımızga obuna bo'linglar, mana Dezos. Telegramga Dezos deb yozsalaringiz bo'ladi. Chiqib keladi. Keyin Dezos APK kanal bor. Mana shu kanalda O'zbekistondagi hamma APKlar bor. BrickSpeed, LineBet, MailBet hammasi bor mana. Xohlaganlaringizda skashat qilib, o'ynab, hammasiga bitta BrickSpeedga emas, hammasiga bonus beradi bu. LineBetga ham, MailBetga ham bonus beradi hammasiga. Dezos promokod orqali o'tsalaringiz i любой bitta programma skachat qilib bonus olib yutib chiqarib keyin boshqa programma yana ro'yxatdan o'tib Dezos orqali yana bonus olib mana shunday qilsalaringiz bo'ladi. Bunda sizlar yutqizmaysizlar chunki asosiy pullar turaveradi. Bonus yutqizsalaringiz ham asosiy pulni chiqarib turib keyin boshqa kontoraga solib yana bonus olib yutsalaringiz bo'ladi. Tak, bugun shu haqda edi video. Kanalimizga obuna bo'linglar, like bosinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.